Ey burgacha, to'rt ham tozala. Onangni nimaga san bu bo'ychani urganingni binningdan chiqarib olaman, qarab tur. Juma aka, eslaysizmi? Jo'rabek akam sizni siydan chiqarib qo'rqituvdi. Ha, qo'rqituvdi. Короче, qas qiyomatga qolmaydi. Borib alamingizni olamiz. Давай. He, burchakdagi bochka bor-ku. Ha. Ana shuni ichiga kirib olasiz. Man Jo'rabek akani jo'nataman. Fa deb qo'rqitasiz. Bo'l uka. Boring. Mana shu musorni bochkani ichiga to'kib kelar ekansiz, usta bu aytdilar. Aniq usta aytdilarmi? Aniq, manga ishonmaysizmi? Ey, ben bormay. Ey, nima qilyapsan? Ben bormaydi. Ey, nima qilyapsan? Ey aka, o'ylay agar bilmagan edim. Menga maydacha aytdi. Ular nima gunomdan o'lib mazasini qo'tiraman. Ana nimasini qo'tiraman seni qarab. Juma aka, qo'yavering, keyin chiqmayman, kechiring. Ana nishiga ertalabgacha turasan, tushundingmi? Hasan buvichi, tushsam mazangni qo'chiraman. Yana shu kumshakcha shumtakalik qilyaptimi? Ey, ko'nimga dedim, musor bochkaga kirgizib, ustuma musor to'kib o'tiribdi-da. Ha, nima kirasan musor bochkaga? Qayerga kiring degan aka kiraribman-da, qaydan bilaman jo'ra? Sen ham kesakda, ha? E, Ey, qayerga qarasang shu qo'shiqcha jonga tegib ketdi bor-ku. Mana televizordan ham aytyapti-ku. Uyga borsam bu radiodan ham eshitib ketaman. Mana she'rimga kelib ketdi, o'yladi. O'zi bilasanmi, yemagan qo'shiq. Umuman jo'qmaydi menga. Unga Bobur Mansur bilan o'lgan. Durdona ham o'ldi, bildingmi? Yo'q, e? Ha? Ha. Mana bunday chalaqib yotibdi. Bolalar, ustamisizlar? Ha, ha, biz usta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Qalaysiz? Tinchlikmi? Tirigimi, nima jo'ra? Tirik. Tinchlikmi? Siz anu sanami, sanami, o'q sana. A, o'sha, o'sha. Qo'ying. Aka, bitta shu qo'shig'ingizni aytib bering. Sal ishim zarurroq. Bitta mashinani ko'rib beringlar. Bolalar. Yurakdan muxlis, boshqacha muxlis biza. Ey aka, jamoatga to'rt burchak muxlis biza sizga. Burchak? Ha. A, unaqada shu qo'shiqni mashinada qo'yib beraman. Bo'ladimi? Mayli. Hali? Ha, bolalar. Bolalar bo'ldimi? Bo'ldi qilinglar iltimos. Mashinamni Jonim ko'rib aka, bering. bitta tiridagi qo'shig'ingizni aytib bering. Qaysini yana? Ha, to'pti. Allohga mut muvit deb aytasiz-ku, ana shuni ayting. Nima? Ha, bular kessak. Sanam ey, sanam ey, oh sanam.